Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Rossiyada sirli jihatlari bilan dunyoga tanilgan joylar ko'p. U yerlarda hech qanday sabablarsiz odamlar ishsiz g'oyib bo'ladi. Bugun sizlarga ana shunday yerlar haqida ko'rsatamiz. Vladimirsk hamda Moskva viloyatlari chegarasida Rossiyaning eng sirli hududlaridan biri joylashgan. Uni Shumshor yerlari deb atashadi. Bu yerlarda o'nlab odamlar ishsiz g'oyib bo'lgan. 17 asr oxirlarida Shumshor yaqinida Kalaminsk yo'li yotqizildi. Ana o'sha paytlarda bu yer o'zini sirli jihatlarini ko'rsata boshlagandi. Bu yerda odamlar ishsiz yo'qola boshladi. Nafaqat yolg'iz yo'lovchilar, balki bir guruh odamlar ham sirli ravishda g'oyib bo'lardi. Shumshorda 19 asr oxirlaridan to 1920-yilgacha juda ko'plab odamlar g'oyib bo'ldi. Keyin katta yo'l topilib ketadi va bu yerlar tashlandiq holatga kelib qoladi. Hozirgi kunga kelib Shumshor yana o'zini ko'rsata boshladi. Militsiya punktida bedarak yo'qolgan insonlar haqidagi hujjatlar to'planib ketdi. Ularni hech biri haligacha topilmagan. Ular o'rmonga kirganlaridan keyin ishsiz yo'qolganlar. Bu odamlar o'rmonda adashib qolib, botqoqqa botib qolishgan deb taxmin ham qilishadi. Lekin hozirda o'rmon ichida adashib yo'l topa olmay qoladigan odamlar unchalik ko'p bo'lmasa kerak. Yana bir taxminlarga ko'ra, bu yerlarda 19 asr oxirlarida kallaka Kasarlar jamoasi istiqomat qilganlar. Ular odamlarni talon-taroj qilib o'ldirganlar. Lekin bu taxminlar o'z isbotini topmagan. Bu yerni rasman o'rganib chiqqan inson mashhur sayohatchi Semyonov Tyanchanskiy bo'lgan. U yozib qoldirgan ma'lumotlarga ko'ra, Shumshor ko'llari orasida qadimiy kompleks bor. U yerda yarim shar shaklidagi tosh bo'lib, uni atrofi ham tosh ustunlar bilan o'ralgan. Tosh ustunlarga esa noma'lum iyerogliflar yozib qoldirilgan. Afsuski, bu kompleks qayerda joylashgani aniq ko'rsatilmagan. Bu yerlarda ko'plab ekspeditsiyalar o'tkazilgan bo'lsa ham haligacha bu tosh qoldiqlarini topishmagan. Assalomu alaykum aziz do'stlar, butun dunyoda koronavirus xavf solib turgan bir paytda sog'liqda o'z mijozlarini himoya qilish maqsadida har bir klientiga bittadan maskani mutlaqo bepulga sovg'a qilishni boshladi va undan tashqari soch soqol chiqaradigan, bir oyda 8 kilo 10 kilo semirtiradigan, bir oyda 8 kilo 10 kiloga ozdiradigan, oq dog'larni ketkazadigan, psoriazni ketkazadigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, 100% garantiya beriladigan boshqa dori-darmonlarni ham olishingiz mumkin. Sog'liqda sizning sog'lig'ingiz uchun qayg'uradi. Ko'plab sirli hududlar uzoq asrlargacha o'z sirlarini oshkor qilmay keladi. Ana shunday yerlardan biri Cherpovetsk shahri yaqinidagi botqoqdir. 5 metr chuqurlikka ega bo'lgan botqoqlik juda ham sirli voqealarga to'la. Bu botqoqlikda odamlar ishsiz yo'qoladi. Gohida jamoa bo'lib yurgan o'nlab odamlar ham ishsiz yo'qoladi. Ha, bu botqoqlik. U yerda odamlarning yo'qolishi oddiy hol dersiz. Lekin bu yerni o'ziga xos sirli jihatlari ham bor. Botqoqlik atrofida o'z joniga qasd qiluvchilar soni keskin ortib bormoqda. Bu jumboqqa ham haligacha javob topilmagan. Mahalliy aholining ko'pchilik qismi maniakal depressiya psixoziga chalingan. Ular o'zlarini ichiga botqoqlikdagi yovuz ruh kirib olgan deb hisoblashadi. Bu yerlarda qirollik asrlardan beri odamlar g'oyib bo'lib kelgan. Eng qizig'i, g'oyib bo'lgan odamlarning arabalari hamda undagi buyumlari butunligicha topilardi. Odamlarning o'zlari esa ishsiz yo'qolardi. Ayrim insonlargina botqoqdan tirik qaytardilar va botqoqda qanday voqealar bo'lganini so'zlab berardilar. Ana shunday kishilardan biri shunday degan edi. U botqoq yoniga kelganida, uni ichida g'alati qo'rqinch paydo bo'lib, uni o'zini o'ldirishga undar edi. Katta kuch sarflabgina u inson botqoqdan uzoqlashishga muvaffaq bo'ladi. Cherpovetsk botqoqligini sirini shunday izohlashadi. Olimlarning aytishicha, botqoqlik tubida ko'plab o'simliklar o'sadi. Ular qurib chiriganida o'zlaridan zararli gazlar chiqaradi. U gazni hidlagan odamlar esa tahlikaga tushib qoladi va o'z joniga qasd qiladi. Bu faktlar yovuz kuchlar yoki ruhlar versiyasidan ko'ra ancha ishonarliroq. Kov viloyatidagi Iyadov qishlog'i yaqinida juda ham sirli joy bor. U yerni shayton chuqurligi deb atashadi. 19 asrlarda chuqurlik atrofida odamlar ishsiz yo'qola boshlagan. Revolyutsiyagacha ham bir nechta odamlar g'oyib bo'lishgandi. Oradan ko'p o'tmasdan 7 nafar o'rmon kesuvchilar ham g'oyib bo'lishgan. Ayrim hollarda butun boshli oilalar ham ishsiz g'oyib bo'lishardi. 1974-yilda ham yana bir dahshatli voqea sodir bo'lgandi. Qishloqqa qo'ziqorin terish uchun bir guruh erkaklar kelishgandi. Ular chuqurlik yaqinidan qo'ziqorin terishni rejalashtirdi. Mahalliy aholi vakillari ularni bu yo'ldan qaytarishga urinishadi. Lekin yigitlar qishloqdagilarni kalaka qiladilar va qo'ziqorin terishga ketadilar. Lekin ko'p o'tmasdan qishloqdagilar so'zlari o'z isbotini topadi. Chuqurlikdan bor yo'g'i 2 kishigina qaytadi. Ularni ahvoli juda ham xaroba edi. Aqldan ozay degandilar ham, nima bo'lganini ham aniq ayta olmadilar. Qolgan 5 yigitni uzoq izlashadi. Hamma joyni o'rganib chiqishadi, lekin hech narsa topa olishmaydi. Yana bir sirli holat bir necha yil avval sodir bo'lgandi. Yana bir guruh qo'ziqorin teruvchilar jamoasi
Qo'ziqorin terishga chiqishadi va biroz vaqt o'tgach oralaridan kimlardir g'oyib bo'lganini payqashadi. Yo'qolgan inson juda ham malakali edi. Shuning uchun ham sheriklari undan xavotirlanmaydilar. Oradan 3 kun o'tibgina uni izlashga tushadilar. Oradan 10 kun o'tibgina uni topishadi. Ma'lum bo'lishicha u 10 kun mobaynida daydib yurgan ekan. Qo'ziqorin hamda o'rmon mevalari bilan qornini to'ydirgan. Uni holsizlanib qolgan tanasini qishloqda yashovchi bir ayol topib oladi. Yigit omon qoladi, lekin bo'lib o'tgan voqea haqida bir og'iz so'z ayta olmaydi. Bu la'natlangan yerda qanday sir borligi haqida haligacha aniq ma'lumot yo'q. Yana bir sirli hudud Iblis ko'li deb ataladi. Bu ko'l 17-asrdan beri ma'lum. Bu ko'l Nijniy Novgorodda joylashgan. Shakli naysimon. Ko'l chetlarining chuqurligi 4 metr, o'rta joylari esa 17 metrgacha boradi. Bu ko'lda juda ham sirli voqealar sodir bo'lib turadi. Ko'plab insonlarning aytishicha, ko'lning o'rtasida kutilmaganda orol paydo bo'lar ekan. Bu orol haqida 60-yillarda aniq ma'lumot ham yozib qoldirilgan. O'sha paytlari ko'l atrofida odamlar istiqomat qilishardi. Bu ma'lumotda shunday yoziladi: ko'l ortasida birdaniga orol paydo bo'ldi. Bu orol xuddi ilgaridan shu yerda bo'lgandek edi. Unda daraxtlar o'sardi. Yerlari maysa bilan qoplangandi. Bu orolni ko'rgan insonlar unga suzib borishga qaror qiladilar, lekin ulardan ko'pchiligi ortiga qaytishmaydi. Qaytgan insonlardan biri shunday deydi: "Orol yaqinida ta'riflab bo'lmas hodisalar ro'y beradi. Orol atrofida olov paydo bo'ladi va ko'zdan yo'qoladi. Orolda esa bo'ri ovozlari eshitiladi. Eng dahshatlisi, ko'l atrofida malakali ovchilar ham manzilidan adashib qolardilar. Ular tahlikaga tushib uzoq masofalarga ketib qoladilar. Ayrim insonlar ishsiz g'oyib bo'lishardi. Qidirib topishga muvaffaq bo'lingan insonlar esa nimalar bo'lganini eslay olmaydilar. Olimlarning aytishicha, ko'l tubidagi yoriqlardan zararli gazlar chiqadi. Ana shu gazlar odamni aqldan ozdirar ekan. Natijada insonlarning ko'ziga turli xil narsalar ko'rinadi va yo'lidan adashadi." Navbatdagi sirli hudud ham Pskov viloyatida joylashgan. Bu yerni sirli jihatlaridan biri bu yer haqida so'zlab bergan inson bilan yaqin vaqt ichida falokat yuz berishidadir. Tavakkal qilib ko'ramiz. Lokunyansk yalangligi deb ataladigan joy haqiqatan ham juda sirli. Yalanglik yaqinida joylashgan qishloq aholisi deyarli qirilib ketdi. Eng dahshatlisi, bu yerlik aholi vakillari o'z ajallari bilan olamdan o'tishmagan. Ularni olamdan o'tishiga tomdan yiqilishlari, cho'kib ketishi, otlar o'z egalari o'lgunicha tepishlari kabi falokatlar sabab bo'lardi. 50 yillarcha avval podadan bir nechta sigirlar yo'qoladi. Cho'pon ikki yigitni olib sigirlarni qidirib ketadi. Oradan ko'p o'tmasdan ular katta tekislikka duch kelishadi. Bu tekislikda bironta ham maysa yo'q edi. U xuddi yonib ketgan yerga o'xshardi. O'sha yerni markazida sigirlar o'lgan holda yotishardi. Cho'ponlar qattiq bosh og'rig'ini his qilishadi va bu yerlardan tezroq ketishga harakat qilishadi. Keyinroq mahalliy aholi vakillari la'natlangan tekislik haqida eslab qolishadi. Bu tekislikka qadam qo'ygan inson ishsiz g'oyib bo'lardi. 60-yillarda bu yerlar olimlarni o'ziga jalb qila boshladi. Bu yerda bir necha marta ekspeditsiyalar o'tkazilgan. Ularni barcha a'zolari ortlariga qaytishga muvaffaq bo'lishgan. Ekspeditsiya xodimlari bu yerni siri nimada ekanini isbotlay olishmagan. Ularni aytishicha, bu yerlarda texnik qurilmalar ishdan chiqarib, ayrim ekspeditsiya a'zolari sochlari esa birdaniga to'kilib ketardi. Hamma ekspeditsiya a'zolarini boshlari qattiq og'irardi. Mahalliy aholi vakillari o'rmon ustidagi nur yoki nurli chiziqni ko'rishardi. Bu chiziqlar yergacha yetib kelardi. Yoxida esa nurli nuqtalar osmonda u yoqdan bu yoqqa harakatlanardi. Bu nima bo'ldi ekan? Bu sirli kuchlarmikan yoki maxfiy uchish qurilmalarini tekshirish ishlarimikan? Bu savollarga haligacha javob topilmagan. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tish kerak. Mahalliy aholi vakillari bu tahqirlangan yerlardan uzoqroqqa, boshqa qishloqlarga ko'chib ketishgan. Qishloq kimsasiz qolgan, faqatgina tashlandiq uylargina bu yerlarda qachonlardir insonlar yashaganidan darak berib turadi. Shu bilan yakun yasaymiz. Videoga like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.